Buni qara. Ana u shatrami jiyaning kelyapti. Oh, Bir baloni shu plan qilgani. Aniq boshlaydi bu bir baloni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Zo'rmi? Charchamayaptinglarmi? Ishlar yaxshimi? Bo'lyaptimi? Короче, bitta biznes plancha bilan kelyapman. Shunda uyda o'yladim. Чёткий plancha. Tarbuzlarni olamiz, ekamiz. Ular o'sib chiqqandan keyin ularni sotamiz. Biz bilamiz, что tarbuzlar 2,5 ming, 2 mingga sotilyapti boshqa joylarda. Biz uni 1,5 dan sotamiz. И? Zarariga sotamiz. Ha, boshqa zararga sotamiz. Keyin klindan yig'ib bo'lgandan keyin bozor bizniki bo'ladi. Qashqadaryoga ham, Surxondaryoga ham, Qoraqalpog'istonga ham tarbuzlarni biz eksport qilamiz. Keyinchalik boshqa davlatlarga ham eksport qilamiz. Rossiya, Amerika, Xitoy. E, shunchani o'ylabsan, a? Pulni qaydan olamiz? E, nomingizga kredit olamiz. Kreditni olgandan keyin sotamiz tarbuzlarni. Boyib ketamiz, soqqan tagiga qolamiz, uylar, mashinalar, hammasini qilamiz. Tushunyapsizmi? Boyib ketamiz. E, buni rostdan ham mazasi yo'q, e. Ha, shunaqaga o'xshaydi. San, jiyan, o'tirgin, o'tirgin. Xo'p. San, jiyan, borib shu tushingni davomini ko'ravergin, qani. Uyg'onsang agar, o'zim boraman. Biznes plan qilamiz.